Ha? Xafa bo'lmasdan съёмка qilaman, больница ga olib boraman, chunki urib ketdi, urib ketdi qilmaydi. Ha. Ham hozir nimalar ketgan Matiz, shuni tez yordamga olib ketyapmiz. Navoiyda, Navoiy kolxoz, kichkina bozor bor. Bo'ldi. Ya bunda o'zimiz zingillab olib boriladi. Tort, tort, tort. Tort, tort, ketdi. Bo'ldi, bo'ldi. Olib keling, Lacetti'ga ketdik, больница ga haydaymiz. Avtomobil bugun odamni olib keldim yaxshilik qilib. Bizada ham nomerimni bekitib keldim. Sababi kameraga tushishim kerak. O'lik deyapti ikkita odam avariya bo'lgan. Yaxshi edi, bizda faqat yomonlik bilan javob bo'ladi-da. O'lgan odam o'lib yotursin, olib kelmaylik hech kimga. 17-больница Yunusobod tumanidagi bitta ayol kelib nomerni ochilyapti. ГАИ ga och. Qo'ying, qo'ying. Necha manga? Man o'zim bilan gaplashdim. Chiqib ketayotganimda man ko'chada yechib tashlab ketaman qonuniy desam, "Ha, aka, nima deysiz siz? Gapiring qani bitta." ГАИ keladi, keyin chiqasiz bu. Qanaqa ГАИ keladi chiqaman? ГАИ nima aloqasi bor? Man urib ketganman odamni. Qayerdan bilaman kim urib? Qayerdan bilasiz, man съёмка qilib qo'yganman. Съёмка sini tashlab beraman dedim man.